aholi va hududlarni tabiiy hamda texnogen xususiyatli favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilish, toshqin, sel, qor ko'chishlari va kuchli hodisalar bilan bog'liq favqulodda vaziyatlarning oldini olish va bartaraf etish choralarini ko'rish maqsadida Olmaliq shahar hokimligi, shahar favqulodda vaziyatlar bo'limi, Olmaliq kom metallurgiya komiteti va xalq qabulxonasi bilan hamkorlikda Angren daryosining o'zanlarini tozalash ishlari olib borildi. Olmaliq shahar hokimligi fuqaro muhofazasi boshlig'ining 2021 yil 26 yanvardagi 2 sonli va komitet boshqaruvi raisining 5 fevraldagi 00148 sonli buyruqlarining ijrosini ta'minlash maqsadida Angren daryosi o'zanlarini tozalash ishlari olib borildi. Tozalash ishlariga Olmaliq kom metallurgiya komitetining texnologik transporti boshqarmasi va avtomobil transporti boshqarmalarining texnika vositalari jalb etildi. Shuningdek, shahrimizning Abdulla Qodiriy va Usmon Nosir mahalla fuqarolari yig'ini hududlardan oqib o'tuvchi Qoraqiyasoy soyining o'zanlarini tozalash hamda qazib olingan qum shag'al aralashmasidan samarali foydalanish maqsadida shahar ichki loy ko'chalariga yotqizish, obod mahalla va obod turmush tarzini yanada yaxshilash yuzasidan bir qator ishlar amalga oshirildi. Mazkur o'zanlarni tozalashga Olmaliq kom metallurgiya kombinati, Ammofos Maksim aksidorlik jamiyati, Olmaliq shahar yo'l harakati xavfsizligi bo'limi, shahar issiqlik manbai hamda toza hudud davlat unitar korxonasi tomonidan umumiy hisobda 16 dona o'zi ag'daruvchi yuk mashinasi, 2 dona yuklovchi texnika, 2 ekskavator ajratildi. O'zanlarni tozalash hamda qazib olingan qum shag'al aralashmasidan samarali foydalanish natijasida shahrimizning 28 ta mahalla fuqarolar yig'indagi ichki loy ko'chalariga shag'allar yotqizildi.